Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan yana bir bor Dalda podkastining navbatdagi sonida ko'rishib turganimizdan benihoyat xursandman. Har doimgidek Kamin Abubakir Ibrohimov hamda ustozim Makobir Abdullayev bilan birgalikda. Hammaga assalomu alaykum. Xo'p, bugungi mavzuyimiz eng zo'ri bo'lishi nima qilish kerak, ustoz? Shundan boshlaylik. Temani dahshat tanlabsiz, buni kelishganmidik deydi. Xo'p, savol bir qarashda juda murakkab savol va ikkinchi tomondan hamma xohlaydigan savol. Hamma xohlaydiganda hamma eng zo'ri bo'lishini xohlaydi-da. Charchab ketdi odam. Shunda undan ko'ra eng zo'ri bo'lib tashlash kerak deydi. Lekin aynan buni psixologiyasi real, ya'ni savolni o'zi ancha kuchli savol. Eng top savol desa ham bo'ladi. Chunki umuman olganda sport psixologiyasi ham aynan shuni o'rganadi. Eng zo'ri bo'lish uchun nima qilish kerak? Umuman olganda psixologiya ham shuni o'rganadi va rivojlanishga qaratilgan istalgan ilm, fan, tadqiqotlar, loyihalar eng zo'r bo'lish uchun nima qilish kerak degan savol ustiga qurilgan. Shu savol nuqtai nazaridan bitta fikr kelib qoldi. Avstraliyada bitta aynan ilmiy tadqiqot markazi bor ekanda. Uni asosiy fokusi, maqsadi, yo'naltirilganligi har doim ikkinchilarni o'rganar ekan. Ikkinchi deganda siz noto'g'ri tushunmang. Tushundim. Xo'p, hali uni xayoliga bora olmayman. Xo'p. Yo'q, endi anaqa bizni kuzatayotganlar ham noto'g'ri tushunmasin-da, ya'ni ikkinchilar deganda biz unga qarshimiz. Biz unga qarshimiz. X. Video o'chguncha. Hazillashdim. Tak. Umuman olganda ikkinchi o'rinlarni o'rganadigan tadqiqot markazi bor ekanda. Ya'ni istalgan sohadagi ikkinchi o'rinlar, sportdagi ayniqsa, misol uchun aytaylik, beyzbolda ikkinchi o'rinni oldi, basketbolda ikkinchi o'rinni oldi, boksda, olimpiadada ikkinchi o'rinni oldi yoki top reytingda ikkinchi o'rinda ko'p qolib ketdi yoki misol uchun iqtisodiy jihatdan qaysidir kompaniya o'sha ikkinchi o'rinni ushlab turibdi va birinchi o'ringa chiqa olmayotgan sportchilar juda ham ko'pda. Mana 3-1 oladigan sportchilar borda, lekin juda ham ko'p 2 oladigan ayrim sportchilar guruhi bor, qatlami bor. Ya'ni 2-2-2. Va sizda ham ikkinchi o'rinni ko'rdim. Juda ko'p. U yerni nagilaydi. Endi bitta ilmiy tadqiqot markazi faqat ikkinchi o'rinlarni o'rganar ekanda. Nima uchun ikkinchi o'rin bo'lib qolayotganini o'rganar ekan. Ya'ni hozirgi savolni zalvorini aytmoqchiman-da, hali savolga javob berishga o'tmadik. Bu savolni javobiga bag'ishlangan faqatgina ikkinchi o'rinlarni o'rganadigan bitta katta ilmiy tadqiqot markazi bor, hattoki. Dunyoda biz biladiganlarimiz, bilmaganlarimiz qancha bo'lishi mumkin. To'g'ri. Va sportda oliy natijalarni o'rganishga qaratilgan dunyoda 300 dan ortiq ilmiy tadqiqot markazlari, laboratoriyalar bor. Ayrimlari katta institutlar shunga o'xshagan. Va shundan kelib chiqqan holatda eng zo'ri bo'lish uchun nima qilish kerak degan savolni birinchi navbatda odam o'ziga o'zi berish kerak. O'ziga o'zi shu savolni bermasdan shunchaki eng zo'ri bo'lish haqidagi xohishi yetarli emas. Endi nima uchun shu savolni nima uchun berish kerak o'ziga? U o'zidagi narsalarni avvalambor bilib olish uchun. Yana nima uchun shu savolni berish kerak? Nima uchun savol berish kerak odam o'ziga? Chunki savollar orqali javoblarga boriladi. To'ppa-to'g'ri. Ya'ni shunaqa holat borda, bizning miyamiz shunaqa ishlaydi. Miya o'z-o'zidan ishlab ketadigan bir organ emas. Hattoki nimadir qilmasdan nimagadir erishib bo'lmaydi yoki hech nima qilmay muammolarni yechib bo'lmaydi degan qoidaga muvofiq ravishda insonni miyasi ham shunday ishlaydi. Lekin shuni mana miyam ishlamayapti, aqlim hech nima kelmayapti deymiz-ku. O'sha paytda biz miyani ishlatish mexanizmidan foydalanmayotgan bo'lamiz. Ya'ni faraz qiling, aytaylik,
misol uchun mexanik soatingiz bor. Siz mexanik soatingizni burasangizgina ishlashi mumkin haligani murvatini. Burasangiz ishlashi mumkin. Lekin buramasdan nimaga ishlamayapti? Bundoq siltaversangiz boyagi nimaga ishlamayapti? Ishlash kerak-ku, ishlasin deganga o'xshagan turaveradi-da, buramasdan turib. Siltaversangiz. Ya'ni biz miyamiz bilan bog'liq juda ham ko'p shunday muammoga, shunday holatga duch kelamiz. Ya'ni miyani ishlash xohlaymiz, qattiq xohlaymiz, keyin siqilib xohlaymiz, ezilib xohlaymiz, tushkunlikka tushib xohlaymiz, jahlimiz chiqib xohlaymiz, lekin miya ishlamaslikda davom etadi. Eng muhimi zadacha qo'yish, vazifa qo'yish. Vazifa qo'yilmaganda miya hech qachon ishlamaydi. Hech qanday intellekt, mana sun'iy intellekt haqidagi ChatGPT ga savol bermasdan o'zidan o'zi sizga bir tavsiya berib ketgan joyi bormi ChatGPT? Ya'ni mana bundoq o'tiribsiz, birdaniga ChatGPT shundoq ekraningizda chiqdi-da, "Xo'p, Abu Bakr, bugun buni qilishing kerak, buni qilishing kerak, buni qilishing kerak. Buni bunaqa qilasan, buni bunaqa qilasan" deb aytib ketadimi? Yo'q. Siz konkret vazifa qo'yasiz, keyin o'sha vazifangizga mos javoblarni chiqaradi. Google ga ham "Okey Google" deb nimadir vazifa qo'ymaguningizcha, savol qo'ymaguningizcha sizga u hech nima narsa chiqarib bermaydi. Bizni miyamiz ham xuddi shunaqa ishlaydi. Savol qo'yish kerak. Va eng zo'ri bo'lish uchun istalgan sohada, istalgan sport turida eng zo'ri bo'lish uchun o'sha sportchi, eng zo'ri bo'lishni xohlagan odam o'ziga shu savolni qo'yish kerak, ko'proq qo'yish kerak. Eng zo'r bo'lish uchun nima qilish kerak degan savolni. Chunki hamma sohada javoblar unikal. Javoblar unikal. Endi umumiy psixologik javoblarga to'xtalamiz, lekin birinchi eng muhimi, eng dahshat nuqtasi shu savolni kim bo'lsangiz ham, qaysi sohada bo'lsangiz ham, qaysi sport turida bo'lsangiz ham, o'sha sohada eng zo'r bo'lish uchun shu savolni o'ziga qo'yaverish kerak. Shunda g'oya qidiriladi. G'oyalar o'z-o'zidan kelib boshlaydi yoki g'oyalar vaqt o'tishi bilan kelib boshlaydi. Chunki bir marta bu savolni berish yetarli emas. Chunki mana ertalab berdingiz, javob chiqmadi. Kun davomida beradigan bo'lsangiz javob chiqishi mumkin. 10 kun shu savolni berdingiz, javob chiqmadi, lekin 11-kuni chiqishi mumkin. Ya'ni bu savolni qo'yaverish, shunaqani illyustratsiya bor, shuni topib anaqada qo'yib qo'yarsiz videoda. Yoki men sizga tashlab beraman. Bunda bittasi tushkunlikka tushib, mana bolg'asini ko'tarib qaytib kelayotgan rasm bor-da. Pastda, ikkinchisi anaqa aytaylik, oltin olmosni kovlashda davom etib, aytaylik, harakat qilayotgani bor. Tepasidagida u endi 2 qarish qolgan bo'ladi va ortga qaytayotgan bo'ladi. Pastdagisi hali 100 metr bor, lekin kovlashda davom etyapti. Bu nima degani? Aynan shu savol bilan kovlashda davom etish kerak. Shu savolni berishda davom etish kerak. Bir kun berdi, bir marta berdi, javob chiqmadimi? Hech qachon javob chiqmaydi degani emas. Bu overthinking, perfeksionizmga qarab ketib qolmaydimi? Ko'p o'ylab yurish. Overthinking ga ketib qolishi mumkin. Lekin hamma overthinking qilganlar yomon bo'lib ketgan deya olmaymiz-da. Overthinking umuman olganda juda yomon narsa emas. Lekin me'yordan oshib sizni psixologik salomatligingizni buzib, tashvish holatiga o'tib qolayotgan bo'lsa, bu yomon. Lekin men 100% kafolat beraman, aynan qanday qilib eng zo'r bo'lish mumkin degan savolni berib overthinking qilganlar juda kam. Nima uchun eng zo'r bo'la olmayapman? U zo'r bo'lib ketdi, lekin men zo'r bo'la olmayapman deb overthinking qiladiganlar ko'proq. To'g'ri. Yoki o'zidagi bir minusni topib olib, shu sababli zo'r bo'la olmayapman-da, shu bo'lmaganda edi men zo'r bo'lib ketardim degan fikr bilan overthinking qilayotganlar ko'proq.
qanday qilib eng zo'ri bo'lishi mumkin degan savolni o'rtaga qo'yib kovlayotganlar overthinking bo'lyapti deb o'ylayman. Bu ham mindsetga bog'liqmi? Mindset. Ya'ni tafakkur tarzimiz. Tafakkur tarzi qanday ishlayapti? Endi tafakkur tarzi deb mindset deb tushuntirish odamlarni anaqa Toifalashmi? yo'q, zablуждениеga, ya'ni anaqa o'zini o'zi aldab qo'yishga olib boradi. Tushunmaslikka, tushunmovchiliklarga olib boradi. Ya'ni mindset degan so'zni hamma tushunmaydi. Bitta treningda berilib pro sportchilarga konsentratsiya udek, konsentratsiya budek, konsentratsiya haqida o'sha mashg'ulot davomida 3 marta yo 4 marta konsentratsiya degan so'zni ishlatibman-da. Endi to'xtatdi-da meni. Aka dedi. Shu konsentratsiya degan so'zdagi o'xshagan so'zlardan foydalanmasdan bir jaydar qilib tushuntirdi. Endi hozir mindset degan so'zni ham tushunadiganlar ko'p deya olmaymiz. Tafakkur tarzi desak-ku, tafakkur nima deyishsa-chi? U yog'i ham bor. Endi u endi bizni anaqamiz nima desa bo'ladi? Tilimiz ojiz. Fikrlash tarzi deb qo'yamiz. Fikrlash tarzi. Lekin fikrlash boshqacha. Tarzi degan so'zni tushunmaydiganlar ham bor. To'g'ri. Tarzi nima degani desa, ana nima edi? Uni ravish deyishingiz kerak. Ravish o'zi nima? U ana ravash degan narsa bor, yeydigan. O'sha emasmi deydiganlar bor-da. To'g'ri. Endi bu aylanib borib o'sha tema ham ochilib qoldi. Mayli, kitoblar orasida o'tiribmiz. Oddiy ta'lim darajasi. Bitta shu kunlarda muhim fikrga keldim-da, anaqa. Tizerda ham qo'yish kerak shu joyi, bu joyi kesib alohida anaqa reels ham qilamiz. Ketaversin, kesib o'tirmang joyi. Shunaqa holat bor-da. Kitob o'qimagan, diplomi yo'q sportchi ertaga mana axrana yo qorovuldan boshqa hech nimaga yaramaydi. Shunaqa. Endi borib dehqonchilik ham qilmaydi u. Hammollik ham qilmaydi. U bunday ishlarni o'ziga ep ko'rmaydi. Chunki u sportchi, sportda mehnat qilib qo'ygan, kuchini sarflaydigan joy bo'lishi kerak. U yo bir qorovul bo'lishi mumkin, kuch kerak bo'lgan, yoki o'sha axrana bo'lishi mumkin. Yoki ana nima deydi? Eskicha uslubda tarbiyalaydigan trener bo'lishi mumkin. Endi hammasi ham trener bo'lmaydi, sportchilarning qiziq tomoni. Mayli, trener bo'lib ketsa, o'zini ustida ishlar, o'qir, lekin u ta'sir qiladi. Buni kuchaytirmaguncha, buni ana sozlamaguncha, bu yerga investitsiya qilmaguncha, boyagi gap. Diplomsiz sportchi, kitob o'qimagan sportchi axrana yoki qorovuldan narisiga o'tmaydi. Yaxshi axrana bo'lsa-ku mayli, lekin hovuz ichidagi axranaga ham o'tib ketishi mumkin. To'g'ri. Endi men axrana yo qorovullarni bir yomonlamoqchi emasman, lekin masalaning ikkinchi tomoni ham bor-da. Miyasi kuchli sportchi, miyasini tarbiyalagan sportchi, miyasini trenirovka qilgan sportchi, bu kamida ko'p kitob o'qigan va maktabda oddiy umum ta'lim fanlarini o'qigan, mayli 3, 4, haqiqiy 3, 4, 5 ga o'qigan sportchi, umuman maktabga o'qishga bormasdan bitirgan sportchidan ko'ra afzalroq, aqlliroq, psixologik tayyorgarligi ham kuchliroq bo'ladi. Miyasi ham bosimga chidamliroq bo'ladi. Chunki miyadagi neyronlar shuni hisobiga rivojlanadi. Endi asosiy tema nima edi? Qanday qilib eng zo'ri bo'lishi mumkin? Mana ikkinchi savolga o'tamiz. Aynan bog'liq. O'qish. Kitobsiz eng zo'riga aylanish qiyin deb o'ylayman. Mana eng zo'ri bo'lish haqida g'oya qayerdandir kelish kerak-ku, savol berildi. G'oya qayerdandir kelish kerak-ku. Endi g'oyalar odatda ko'chada, bahorda, kuzda, yozda, daraxtda gullab, meva
tugib turadigan narsa emas, To'g'ri. zo'r g'oyalar. Ular qayerlardadir yashiringan bo'ladi. Ular qayerlardadir o'sha kitoblarni orasiga bundoq qilib qo'yib qo'yilgan bo'ladi. Va quflab qo'yilgan bo'ladi shunaqa qilib. Uni siz ochasiz, varaqlaysiz, keraklisini olasiz. Aynan qayerdagidir, qaysidir g'oya siz uchun eng zo'r bo'lishni birinchi qadami bo'lishi mumkin. Yoki oxirgi nuqtasi, oxirgi knopkasi, tugmasi bo'lishi mumkin. Shuning uchun eng zo'r bo'lish uchun o'qimasak bo'lmaydi. Gapingizdan kelib qoldi-da. Hozir o'qish davomida. O'zi tabiatan o'qishni yomon ko'radigan insonlar, kitob o'qishni yomon ko'radigan insonlar faqat o'sha sohaga doir kitoblar o'qib, majburan o'qiganlar bor. Lekin men o'ylaymanki, mana ayniqsa sportchilarda bo'lishi kerak bu narsa. Shunaqa toifa insonlar bor ekan, ko'zim tushib qoldi. Ular o'qimasa ham, lekin o'qiganlarni gapiradigan gaplarini eshitib tahlil qila oladigan bo'lar ekan-da. Sportchi eng kamida o'sha, misol uchun o'qiydigan jamoadoshini eshita olish qobiliyati bo'lishi kerak emas. Yoki tushunish darajasi, o'sha ham eng kamani, ba'ziviy minimum deymiz, o'shanisida o'sha narsa bo'lishi kerak emas. Mana bunaqa narsa bor. Va eng zo'ri bo'lish uchun nima qilish kerak degan savolni 3-chisiga keldik mana. Birinchisi shu savolni o'ziga berish kerak. Ikkinchisi ko'proq kitob o'qish kerak. Eng zo'ri bo'lish haqidagi kitoblarni va umuman qaysi sohada eng zo'ri bo'lishni xohlasa, o'sha sohadagi kitoblarni o'qib tashlash kerak. Shunda avtomatik u eng zo'ri bo'lish bo'yicha bilim, tajribani ham kitoblar orqali bundoq shakllantirib qo'yadi. Va uchinchisi eng zo'ri bo'lish kerak degan savolga javob biz nimani mahsulimiz degan savolga javob. Biz nimani mahsulimiz degan savolni ko'rib chiqish orqali hozir 3-muhim joyini ko'ramiz. Biz o'zimizning odatlarimizni mahsulimiz. Bizda qanday odatlar bo'ladigan bo'lsa, biz o'sha odatlarga aylanib boramiz. Mana sizda aytaylik har kuni turib, aytaylik misol uchun 10 tadan 10 ta podxod aytaylik ajimani ham buyusmi, turnikmi qilish bo'ladigan bo'lsa, qaysi harakatni, qaysi mashqni qiladigan bo'lsangiz, o'sha mashqqa javob beradigan mushagingiz kuchayib boraveradi. O'sha mushakda ko'tarilish, o'zgarish, transformatsiya bo'laveradi. Demak, bu sizni odatingizni mahsuli. Siz uni bir marta qilganingiz uchun emas. Ya'ni u odatga aylangan. Aytaylik mana biz o'zimizning odatlarimizni mahsulimiz. Ikkinchisi, biz o'zimizning fikrlarimizni mahsulimiz. Sizda qanday fikrlar bor? Qarang, ko'ring, kuzatib chiqing, yozing hammasini. Qanday fikrlar bor? Yoki agar tanqiddan qo'rqmaydigan bo'lsangiz, yaqin do'stingizdan, o'rtog'ingizdan, albatta sal fahm farosatli, ilm ma'rifatli odamdan so'rang. Mani hamma fikrlarim senga aytaman o'rtoq, do'stim yoki og'ayni. Shu fikrlarning ichida negativ, yomon, rivojlanishni teskari tomonga ketkazadigan fikrlarim qaysilar deb so'rang. Fahm farosatli do'stlar. Ilm ma'rifatlisi ham bor. Shunga urg'u bermasa, bo'lmasa. Va yana bitta tomoni bor. Fahm farosatli, ilm ma'rifatli do'st bo'lishi mumkin, lekin siz tanqidni ko'tara olmaydigan bo'lsangiz, anaqa bunga qo'l urmang. O'zingiz tahlil qiling, tinchgina yozib. Mana, birinchisi biz o'zimizni odatlarimizni mahsulimiz. 2, biz o'zimizni fikrlarimizni mahsulimiz. Qanday fikrlarni ko'p aylantirsak, ko'p o'ylasak, o'sha fikrlarga aylanib ketaveramiz. Va 3-si biz o'zimizni o'rab turgan muhitni mahsulimiz. Shuning uchun siz eng zo'ri bo'lmoqchimisiz? Eng zo'rlarni muhitiga tashlang o'zingizni. Noqulay bo'ladi, tashlang eng zo'rlarni muhitiga. Eng zo'rlarning orasida yuring. Boshlanishiga noqulay bo'ladi. Boshlanishiga oq qarg'a, belay varona bo'larsiz. Eng zo'rlarning orasiga tashlang o'zingizni va o'sha joyda siz ulardan rang olib boshlaysiz. Ulardan o'sha eng zo'r degan virus yuqib boshlaydi sizga. Boyagi gapingiz juda ham to'g'ri. Ya'ni
Misol uchun o'zi ko'p kitob o'qimasligi mumkin, lekin atrofida ko'p kitob o'qiydiganlar bo'ladigan bo'lsa, u sekin-sekin ko'p kitob o'qiydigan bo'lib ketadi. Yoki ko'p kitob o'qiganlarni ajoyib fikrlarini, g'oyalarini tayyor tekin o'zlashtirib boshlaydi. Bu ham zo'r. Kitob o'qimasangiz, kitob o'qishga dangasa bo'ladigan bo'lsangiz, kitob o'qiydiganlar orasida bo'ling. Hech bo'lmasa o'shalardan bir sal bo'lsa ham teng bo'lasiz, yo sal bir qarich pastroq bo'larsiz, lekin ulardan biriga aylanib ketasiz. Lekin mana bu muhitdan tepada bo'lasiz. Da. Shuning uchun eng muhimi shu. Endi menimcha bu temani Abubakir davom ettirishimiz kerak. Eng zo'r bo'lishi nima qilish kerak degan savolni va umuman olganda keling давайте mana shu yerda sekin o'tgan podkastda bir aytib qo'ygan edi, Bruce Lee'ni bir gapi bor, aytaman deb. O'shani aytib qo'ymasangiz, siz bugun ham shu keyingi podkastga olib ketmoqchi edim men. Endi aytib qo'yganmisiz. Xo'p, o'zi bu Bruce Lee'ni keyingi podkast olib qo'yamiz. Juda noinsofli bo'lib ketadi. Xo'p, Bruce Lee'ni bu fikrini juda ko'plar biladi, ya'ni shunday fikri bor. Bir musobaqaga borganda Bruce Lee'ga bir odamni maqtashadi, deydi, bu 5000 ta usulni biladi, deydi. Bruce Lee bundoq qaraydida, 5000 ta usulni biladigan bo'lsa, men undan qo'rqmayman. Qo'rqitmoqchi bo'lib gapirayotgan bo'lsang agar, deydi. Agar u bitta usulni 5000 marta takrorlagan, 5000 marta mashq qilgan bo'lganda edi, u opasniy, u xavfli bo'lgan bo'lardi. Aynan shu fikrga tayanish kerak va eng zo'ri bo'lish uchun ham bitta narsaga ko'p fokus qaratib, bitta narsani zo'r mashq qilish kerak, bitta narsani ishlatish kerak. Mana, misol uchun, men bilmasam ham siz bilasiz, keladi hozir. Bironta futbolchi bordir. Aynan har doim bir xil shunaqa bir xil texnika, bir xil taktika bilan yoki bir xil mahorat bilan gol uradi. Shunga qaramasdan, lekin hali ham uni to'xtatisha olmayapti. Yoki aytaylik, misol uchun, Bahodir Jalolov. O'zimizda Olimpiada chempioni. Prof boksda hozir top 10 talikda yuribdi. Kimlardir tanqid qilishi mumkin. Bahodir Jalolov 1-2sidan boshqa hech nimasi yo'q deyish mumkin, lekin zato 1-2 ni zo'r uradi. To'g'ri. Nima qilayotgan bo'lsa, nimaga erishayotgan bo'lsa, o'sha 1-2si bilan erishib yuribdi. Zato 1-2 ni u zo'r biladi. 1-2 ni zo'r mashq qilgan. 1-2 bo'yicha yetarlicha mahorat bor. Yoki Habib kurash bo'yicha. Mana. Hamma qanaqa kurash uchun biladi, lekin qanaqa himoyalash uchun biladi. Misol uchun eski futbolimiz haqidagi ma'lumotlarni hozirgi futbolchilarimizdan to'g'risi uncha hammasini yaxshi bilmayman. Jahon futbolidan bironta g'oyaga aytsangiz, aytaylik, mana misol uchun oldingi futbolchilardan Genrix uzoqdan tepardi. Bosh bilan. Bosh bilan ham zo'r edi, lekin uzoqdan Genrixni zarbalarini ko'rganmiz-da, uzoqdan mayli, tiqib qo'yilgan zarbalar bo'lmasligi mumkin, lekin uzoqdan vau deb odamlar ichi bundoq bir quvnab ketadigan, uzoqdan zarba beradigan bitta Genrix bor edi. Nomdorlar emas u, lekin nomdorlarni aytmayman, nomdorlarni hamma bilasizki, Quaresma degan portugaliyalik o'yinchi bo'lgan. U Quaresma degan pasi bor. Va u pasani har doim o'tgan pasi. O'sha pasi uchun kerak bo'lsa, Portugaliyani muxlis bo'lganlar ham borda. O'shani istalgan joyga Quaresma pas deb yozsanglar, futbolchi shunday chiqib keladi videolar. U uni kuchli o'yinchi emas, bu aniq emas, lekin o'sha pasi orqali u Quaresma desa g'ol bo'lganda, baribir xavf bo'lgan. Aynan bitta narsada eng kuchli bo'lishni ham xohlash kerak-da. Ko'p holatda eng zo'ri bo'lish uchun nima qilish kerak degan savolda biz o'zimizni eng zo'ri qayerda, nimada eng zo'rini bilib olishimiz kerak. Mana men psixologiyada eng zo'ri bo'lishni xohlayman desam, bir chekkadan oila psixologiyasi, differensial rivojlanish psixologiyasi, sport psixologiyasi, ijtimoiy psixologiya, aytaylik, ekzistensial, kognitiv, behavioristik psixologiya, aytaylik, yuridik psixologiya, 300 dan ortiq psixologiyani tarmoqlari bor-da. Hammasidan bitta kitob o'qib chiqadigan bo'lsam, misol uchun,
bundoq gangib qolamanda eng zo'ri bo'lish istagi o'zi yo'qolib qoladi menda. Qiyin hamma sohada eng zo'ri bo'lish. Bitta sohada bitta narsa bo'yicha eng zo'r bo'lish kerak. Mana zo'r futbolistlar bor, lekin hamma zo'r futbolistlar istalgan pozitsiyada o'ynab ketavermaydi. To'g'ri. O'zimiz mana voleybolchilar bilan ishlaysiz. Top voleybolchini shunday pozitsiyasini shunday almashtiring, yo'q voleybolchiga aylanadi. Mana top voleybolchini pozitsiyasini almashtiring, yo'q voleybolchiga aylanadi. Mayli ismini aytmaylik, yani o'zimizni siz biladigan, men biladigan milliy terma jamoa darajasidagi ikkita voleybolchida xuddi shu narsa bo'lganda. Hani kelyapti, nima bo'ldi, nima kayfiyating yo'q, nima o'yinga chiqmayapti desa, anaqa, men o'zim unaqa edim. Men unaqa bo'ldim. To'g'ri. Aynan shu narsa butun sizni yo'qqa chiqarib qo'yishi mumkin. Shuning uchun bitta sohada top bo'lishga harakat qilish kerak. Давайте endi yakunlaymiz. Ha, bugungi gaplashmoqchi bo'lgan mavzuimiz shu haqida edi. Agar ushbu mavzuga sizni qandaydir fikrlar bo'ladigan bo'lsa va savollar tug'ilgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring, like bosing, do'stlarga jo'natib qo'ying va o'zingiz tushungan xulosalarni ham qoldirib ketsangiz, xursand bo'lgan bo'lardik. Va biror bir sohada eng zo'r bo'lish xohlayman, bo'lishim kerak deb yurgan do'stingiz, yaqiningizga shu podkastni albatta jo'natib ko'ring. Jo'natib qo'ying, foydali bo'ladi. Shunaqa. E'tibor uchun rahmat. Keyingi sonlarda ko'rishguncha, xayr.